Uy bor qonun obunachilar, navbatdagi videorolikimiz Urganch shahrida, Gullar ko'chasida, Karush дом ning to'rtinchi qat ida ikki xonali kvartira ijarasi chiqdi. Ijara narxi 2 400 000 so'm. Shkaflari bor, жидкий, bu yerda derazalarimiz, veranda, balkon ham bor ekan. Konditsionerimizga ega. Xullas, joyimiz ajoyib oila bo'ladi. Двухконтурный котёл imiz bor ekan, спальня da joylashgan ekan. Xullas, ozgina уборка qilib berish kerak ekan. Yana ko'rishlar mumkin. Yangi qo'yilgan, hali ishlatilmagan. Xullas, joyimizni bir mazza уборка etish kerak. Уборка komandasini chaqirasizda, уборка qildirasiz. Yana санузел larimiz. Endigi navbat oshxonamiz. Холодильник, televizor, gaz plitamiz bor ekan. Yana ko'rishlar mumkin. Ma'qul bo'lsa, aloqa uchun nomerni eslatman: 91 423 06 06. Lokatsiya Mirzo Gamburg. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.